Sizga ko'rsatma права. Hop, menga bor, men chaqiraman. Men ketmay turaman, sen ham ketmaysan. Siz Права ng bormi? O'zingiz. Yo'q, siz men Ha? umuman hozir права so'rashga haqqingiz yo'q. Yo, Tushunyapsizmi? bo'pti, ГАИ ni haqqi bormi? Haqqi bor. Yo'q, Hop, siz nimaga o'zingiz ichki ishlar sen nimaga meniga to'xtayapsiz? Nimaga meniga to'xtayapman men? Nimaga to'xtayapsan, mol? Mollamay gapiraman. Orqangda 6 ta mashina to'xtadi. Eshitdingiz, ha, ichki ishlar vakilini tanishtirdingiz. Ismingiz nima? Ha? Ismi, ism familiyangizni tushuntiring. Qaysi nimada ishlaysiz, lavozimda ishlaysiz? Seni hozir qiymalab qo'yaman shu yerda. Qiymaman. Qiymaman. Videoga olar. Olyapman videoni. Olar videoga bemalol. Hop, mana mashinasini nomeri. Права Yo'llar yo'q. menga Права nima qilyapti? Ha, права yo'q, ha? Mashinani kaltaga yopishyapti. Bo'layotgan narsa kalitimni olib qo'yar ekanmish dayin. Hujjatini so'rayapti. ГАИ ga beraman seni. Без права Beraman, bilyapsan. 6 ta mashinani avariya qilib olasding sen. Mana shu joyi 6 ta mashinani avariya qilib E, gapirmay turing. Men mashinada turibsiz. Hey! Tushunmayapman men. Hech nimani tushunmayapman. Yo'q. Hozir ГАИ chaqiraman ekan. Ha, права ni so'radi, mana права. Tashlanib o'zidan o'zi. Права bormi dedi, yo'q dedim. Kimsiz desam, ichki ishlardanman dedi. Bo'ldi dedim. Ha, права. Mana o'zlari kelishyapti. Qahramon. Yaxshilik qilmaysan. Endi men ham ketmayman, sen ham ketmaysan. Ketmayman, hech qayerga ketmayman. ГАИ ni Права m. chaqiraman. Права m turibdi. Права, Chaqiring bu ГАИ ni. права bas bu. Berchi. Ey, ey, siz kimsiz? Berchi, Права nimani o'rgatyapsiz menga? Tegmami? menga Tegmami berchi. men narsamga? Men mulkimda turibsiz. Siz nima menga qo'l cho'zyapsiz? Chiqaring qo'lingizni mashinamdan. To'xtab tur. Men hozir ГАИ ni Chiqaring chaqiraman. qo'lingizni mashinamdan deyapman. ГАИ ni men sizga. chaqiraman. Senga. Mashinani chiqaring deyapman. Chaqiring ГАИ ni. Tushundingmi? Chaqiring ГАИ ni. Hozir ГАИ ni chaqiraman Nurmuhammad, uni зам начальник ГАИ ni. Chaqiring. Avariya holatini keltirib chiqarding sen 100%, to'g'rimi? Keyin nima dedingiz siz? Ha? Ichki ishlar vakilman dedingizmi? Ha? Keyin tashlandingizmi menga? Nima qaytingga Bo'ldi. qaytingga urdi. Mana videoda bormi tashlangani? Bor, bor. Bor, Ha? bo'ldi. Chaqiring ГАИ ni. 100% Yurish, bir xotiga yurish, yurish, ichki ishlarga tortaman. boramiz, yurish. Tortma, bormayman, chaqiring O'zim boraman, chetga. bekorga boraman. Chetga men turaman men. Yur, borasan. Avariya holatini keltirib chiqarib turgan bo'lsam, men tark etmayman bu yerda. Avariya holati boshlangan joyni tark etmayman. Arqonda meniga men Man qilib to'xtadim, turgan gapingizga har bittasiga javob berasiz. Video ketyapti aka bu Ha, yerda. menga sanchi Hop. til zo'rga olmaysanmi? Hop. Sen nimaga? Kimsiz mendan? Права ng yo'qmi? O'zingiz tanishtiring, xizmat guvohnomangizni bering. Права ng yo'qmi? Olyapsanmi? Nomermi mashina? Menga qarag'in, nimaga avariya holatini keltirib Qayda chiqaryapsan? avariya holati keltirib? Palatan to'xtayapman bu yerda. Yo'q, manqa yo'l o'rtasida Man qalama gapiraman menga. Kimsiz siz menga? Beshta mashina avariyab ketasiz sen orqangdan. Qayda beshta mashina? Qani isbotimiz? Yo'q, manqa, ey. Ey, man qalama gapiraman. Manqasan sen. Tushundingmi? Baqirayapsiz telefoningni.